Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, mana bir do'stimizni через Instagram, mana hozir qo'yayotgan reklamalarimiz bo'yicha kelgan ekanlar. Gripp to'ylari ham bor ekan, xudo xohlasa. 26sigami, xudo xohlasa, to'y? Ha, inshaalloh. Ana hamma taklif qilamiz, xudo xohlasa. Shu yigitni taniganlar bormi? Xo'p, hozir bu akamizni o'zlaridan so'raymiz. Bochkani ishiga o'zlari qanday his qilyaptilar? Hammasi zo'r, yengil. Gripp edim, hozir ancha yengilladi. Sizlarni ham kutib qolamiz. Yaxshi narsa ekan. Effekt qanday? Чёткий mi? Effekt чёткий. Issiqligi o'sha mazami? Ana akalar, qarang, hozir mana gripp sezon. Gripp, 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 gripp. Hozir больница ga kirsangiz, yotishga joy yo'q, ey birodar. Yotishga joy yo'q. Kelinglar, xudo xohlasa, fitobochka effekti chin zo'r. Bolalarga tarqatib qo'yamiz.